Aka, Equinox mindingiz, Traverse mindingiz, Li mindingiz. Bundan ham zo'ri oxiri mana siz uchun Tahoe topib qo'ydim. 2023-24 yili, do'stlar. Nomeri o'zi, do'stlar, alohida tema, mashinani o'zi alohida tema, do'stlar. Bitmagan ishingizni bitirib yuboradigan mashina, do'stlar. Ya'ni mashinadan просто tushsangiz, mashinani gapirish kerak emas, do'stlar. Просто так любой ishingiz bitib ketadi, do'stlar. Mashinamiz Tahoe 23 24, do'stlar. Bosib o'tgan masofasi 22 ming, do'stlar. Moshinani, do'stlar, olasiz, minasiz. Bu moshinani bilasizlar, do'stlar, maqtashga hojat yo'q. Bu moshinani turishini o'zi gapiradi. Aka, moshinamizni umuman расход i yo'q, aka. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Yo'q, xudo xohlasa, mashinamizni расход i yo'q. Oladi, minadi. Oladi, И minadi. Dokument qanchada Dokumenti bitadi, aka? bitadi. Сразу bitadi, любой Сразу xonasi. bitadi, ha, hamma dokument bo'ladi. Aka- Keyin оформить bo'ladi hammasi. Qancha so'rayapsiz, aka? Buni, aka, 77 ming deyapmiz, tushib beramiz. Kelishtirib berasiz. Ha, siz nomingizdan chiqsa. Nomeringizni ayting, aka. Xo'p, 91 204 55 54. Hoziroq Mana mana shu shu nomerga videoni, do'stlar, Tahoe qidirib yurgan akalarga jo'natib, boy akalarga jo'natib, do'stlar, agar от души, yurakdan, do'stlar, niyat qilgan bo'lsangiz, layk bosib, kommentga "Niyat qildim" deb yozib keting.